jaloliddin manguberdi qanday inson bo'lgan degan savolga 1224 yildan to jaloliddin manguberdi vafotiga qadar ya'ni 1231 yilgacha uning qo'l ostida kotib vazifasini bajargan va shu davr oralig'ida u bilan yelkama yelka turgan shihobiddin an nasaviyning quyidagi ma'lumotlari javob bo'la oladi u rang, o'rtacha bo'ylik turkiy qiyofalik turkiyda gapiradigan odam edi shu bilan birga forsiyda ham so'zlasha olardi u she'rlar orasida eng zo'r she'r edi mohir chavandoz lashkarlar orasida eng botir edi u yuvosh muloyim odam edi jahldor emasdi haqoratomuz so'zlarni aytmasdi u nihoyatda jiddiy odam edi kulmasdi faqat jilmayib qo'yardi kam gapirardi u haqgo'ylikni adolatni ulug'lardi ammo u yashagan davrdagi